Sen quruqlik odami, men suvlarning ayoli. Namlangan kipriklarim langar tashlar qo'yningga. Ko'zlaringda shiddatli bo'ronlar uyg'ongan chog', xorigan qirg'oqlarni chiqaraman bo'ynimga. Nafasim qisilganda suvdagi jabralarim, tangasidan ajralar sog'inchlarim terisi. Bandargohdan uzoqda, dengizimda bo'rondir. Suvda jon taslim etar hasratimning parisi. Sen ko'rgan bu to'lqinlar yoyilgan sochlarimdir. Barmoqlaring ranjisa, kelgil quchoqlarimga. Olib ket qurg'oqlarni uzoqlarning qo'lida. Bu baliq sog'inchimga suv tutgan kaftlaringda. Yoki qutqarma meni baliqchining to'rida. Aysel Xonlar qizi, Ozarbayjon tilidan Jahongir Namozov tarjimasi.